ayollarni urish masalasi hamma oilada ham bo'ladi. Hozir erkaklarga ko'pchiligi yoqmasligi mumkin. Lekin ayollarni urish aslida erkak kishi uchun. Musulmon demayapman, nafaqat musulmon. Erkak kishi uchun jahiliyat paytida or bo'lgan ekanda. Islomda, dinda ayollarga haq-huquqlari shular haqida gapiramiz. Islom dini ayollarga nima berganligini anglashlik uchun, his qilishlik uchun o'zi islomdan avvalgi jahiliyat davrini bitta eslaymiz. Islom dini kirib kelmasligidan oldin juda ham ko'p yurtlarda, davlatlarda, elatlarda, xususan Arabiston yarim orolida ayolga inson sifatida qaralmas edi. Buni tarixda o'qiganmiz, kinolarda ko'rdik, eshitganmiz. Ayolni haq-huquqi belgilab berilmagan edi. Nafaqat turmushidagi haq-huquqlar, yashash huquqi ham berilmagan edi gohida. Qiz farzand ko'rish or edi erkaklar uchun. Nomus edi. Bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karimda oyat nozil qildiki: "Va iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhib." Ya'ni ey Muhammad alayhisalom, o'sha paytda o'sha insonlardan birlariga qiz farzand ko'rding degan xush xabar berilsa, yuzlari alamdan, uyatdan, nomusdan qizarib ketardi, qorayib ketardi deb Alloh taolo xabar beryapti. Ayoli 9 oy qornida ko'targan, qancha qiyinchiliklarni boshidan o'tkazgan. Endi vaqt soati kelib ko'z yorigan paytda kimdir aytsa, doyalari aytsaki, Allohning bandasi qiz muborak bo'lsin. Alloh taolo sizga qiz farzand berdi desa, alhamdulillah. Eson-omon qutulib olibdi. Ona bola yaxshimi degan gap bo'lmagan ekan. Yuzlari alamdan qizarib ketgan ekan, uyat bilgan ekan. Qanaqa odam bo'ldimman? Nimaga o'g'ilmas, nimaga qiz deb or nomus kuchliligidan uyalib ketgan ekan. Alloh shuni Qur'onda zikr qilyapti. Qiz farzand ko'rish or hisoblangan. Islom keldi. Islom kelgandan keyin ayollarni haq-huquqini, fazilini bosqichma-bosqich oshirib, bildirib boraverdi. Nimaga? Ayolni o'rni borligini erkaklar jamiyatiga singdirish. Oy, sen or nomus sifatida qaramagin bu, uyalmagin. Qizing borligidan faxrlangin degan narsani singdirishni boshladi. Bularning birinchisi, Xudo taolo Qur'oni Karimda farzand berish haqidagi oyatda qiz farzandni o'g'il boladan ko'ra avvalroq zikr qildi. Aytdiki, biz kimga xohlasak dedi birinchi qiz farzand beramiz dedi. Qizni birinchi zikr qildi. Kimga xohlasak qiz beramiz, kimga xohlasak o'g'il beramiz, xohlasak aralashtirib beramiz, xohlamasak ikkovini ham bermaymiz, tug'maydigan qilib qo'yamiz. Buni hikmatini o'zimiz bilamiz dedi Alloh taolo. O'zim bilaman dedi. Qizni birinchi zikr qildi. Bu ayolning, qiz farzandning birinchi Qur'onda zikr qilinishi, Alloh taoloning kalomida zikr qilinishi ularga bitta fazilat bo'ldi. Ikkinchisi, qiz farzand dunyoga keldi. Unga chiroyli ism qo'ygandan keyin uni tarbiyasi. Nabiy alayhissalomning bir hadislari borki, kimi 3 ta qizi bo'lsa, ularga chiroyli tarbiya beradigan bo'lsa, Alloh taolo unga jannatni vojib qiladi dedilar. Sahobalar 2 ta qizi bo'lsa hammi dedilar. Ba'zi bir rivoyatda bitta qizi bo'lsa hammi dedilar. Bitta qizi bo'lsa ham dedilar. Nabiy alayhissalom aytayaptilarki, qiz ko'rdingmi? Qiz ko'rdingmi? Endi uni pokiza yuvib tarasang, pokiza rizq bilan boqadigan bo'lsang, go'zal tarbiya beradigan bo'lsang, Alloh jannatni vojib qilyapti dedilar. O'ksimagin. Qizim borligidan o'ksimagin. Bosqichma-bosqich qizni darajasini, ayollar darajasini oshiryapti va shunchaki yaxshilik qilib qo'ya qolishdan malollanmasin deb Allohning fazlini qarang. Qizga
malollanmagin, jannat beraman deyapti-da. Bu ayolni o'rnini, darajasini ko'tarishga qilingan bosqichma-bosqich harakatlardan bittasi edi. Keyingisi, qiz voyaga yetdi. Voyaga yetganda hammamizga ma'lum turmushga chiqish yoshi. Turmushga chiqishda jahiliyatdagi otalar, ba'zi bir insonlar falonchiga va'da berib qo'yganman, pistonchi bilan quda bo'laman, o'shanga tegasan deb qizdan izn so'ramas edi-da. Endi hozir ham bor ba'zi bir holatlarda, men yoshligimda va'da berib qo'yganman. Meni gapim qaytishi mumkin emas. Yaxshi oila ekan. Tegasan bo'ldi, gap tamom. Onasiga aytadi, qizingni ko'ndir. Rozi bo'lmasa otam demasin. Aytganim aytgan deydi. Islom bundan qaytardi. Islom aytdiki, qiz voyaga yetganda, turmushga chiqish vaqti kelganda izn so'raysan dedi. Ruxsat bermasa, rozi bo'lmasa majburlay olmaysan. Otasi bo'lsang ham, onasi bo'lsang ham. Yaxshilikcha tushuntirasan, kuyovni tanishtirasan, oilasini tanishtirasan. Agar rozi bo'lmasa, majburlab bera olmaysan. Nabiy alayhissalomni davrlarida ham bir ayol kelib, otam meni falonchiga turmushga bermoqchi, rozi emasman degan paytda o'sha sahobiyni chaqirib payg'ambar alayhissalom bundan qaytarganlar. Qizing rozi bo'lmasa bermagin. Qizdan izn so'rashni islom shariati shart qilgan. Bu qiyomatgacha ketadigan qoida. Ayolning haq-huquqi borligini islom bosqichma-bosqich bildirib o'tyapti. Keyingisi, voyaga yetdi, turmushga chiqdi. Uni nafaqasini, yemog'i, ichmog'i, kiymog'i, ehtiyoji tushadigan hojatlarini bajarishni eriga vojib qildi. Eri zimmasiga yukladi. Ayol uchun biz javobgarmizda. Yemog'i, ichmog'i, mavsumiy kiyimlari erga vojib qildi. O'zing turmushga chiqqandan keyin nima qilsang qilaver demadi-da. Aytdiki, erkaklar javobgarsizlar. Ayollarga qilinadigan nafaqa sizlarning zimmangizda vojib dedi. Ayollar qadr oshyapti. Keyingisi, ayol ona bo'ldi. Farzand dunyoga keltirdi. Qadri yana ham oshishni boshladi. Nabiy alayhissalomning huzurlariga bir kishi keldida, "Ey Allohning rasuli, kimga yaxshilik qilay?" dedi. Eshitgansizlar-a? Nima dedilar? Onangga dedilar. Keyinchi onangga, keyinchi onangga, keyinchi otangga. 3 marta onaga yaxshilik qilishga buyurilishlik bilan ayolni qadri oshdi. Chunki dunyoga keltirish oson emas-da. Bitta farzand shundoq dunyoga kelib qolganda insonni tug'ilishini qadri bo'lmasdi-da. 9 oy ko'taradi. Bilasizmi? Doktorxonaga boring, ish tushganlar biladi. Bir kunda nechta ayollar homilasi nobud bo'ladi. Bitta dunyoga keladigan farzand uchun qancha ayollar sog'lig'ini yo'qotadi. Alloh taolo shuncha sinov imtihonlardan o'tkazib, shu 4 kilo, 5 kilo, 3,5 kilo farzandni 9 oy jussasida ko'tartirib qo'yib, dunyoga kelishligiga yaqin bir rahm qiladi-da. Bo'lmasa jondan jonni paydo bo'lishi oson narsa emas. Shuning uchun aytayaptilarki, Nabiy alayhisalom, yaxshilikni onangdan boshlagin, keyin otangga yaxshilik qilgin. Bu joyda otani pastga urish emas. Otani hurmati, otani gapi u boshlarda ko'tarib yuriladigan gap, hurmat. Lekin onani, ayolni mehnatini qadrlash bor bu yerda. Shuning uchun onangga yaxshilik qilgin dedilar. Keyingisi, endi
Mana hozirgi hayotimizda bo'ladigan voqealardan bittasi, ba'zi bir qizlarimiz, ayollarimiz, singillarimizni turmushi o'xshamay qaytib keladi-da. Ota uyga qaytib keladi. Shu paytda o'zini yaqinlari tarafidan samimiyat yo'qolib qoladi. Qaytib kelgan qizga nisbatan. Ota ham, ona ham ana qizligida qilgan muomalani qilmaydi. Aka-ukalar ham, aka-ukalari yonida ayoli bo'ladi, bolalari bo'ladi. Kelinlar, qayni-singillar tarafidan samimiylik yo'qolib qoladi. Xuddi o'sha qaytib kelgan qiz o'zini uyda o'zini begona sanashni boshlaydi. Nimaga? Ota qovog'ini solgan, ona har gapida jerkigan, qayni-singillar taraqa turuq qilgan. Xudo ko'rsatmasin bitta ikkita bola bilan qaytib kelgan bo'lsa, bolalariga akani, qayni-singillar bolalari kun bermagan. Akalardan yaxshi gap yo'q. Nima qiladi desa, endi unga o'sha paytda bir begona insonlar tarafidan gapirilgan yaxshi gap yoki bir tuzoq najot bo'lib ko'rinadi-da. O'zi jamiyatda bor shunaqangi qo'sh tirnoq ichidagi erkaklar, qaytib kelgan, erdan ajrashgan bevalarni qidirib yuradi. Qo'pol qilib aytsangiz. O'shalar qarmoq tashashni boshlaydi. Eshitdingmi deydi, ajrashibdi deydi. Ana alamzada bo'lib turibdi-ku, o'zi turmushi o'xshamagan, bolasi otam qani deb yig'lab turibdi, oilasidan yaxshi gap kutmayapti. O'sha paytda shunaqalar tuzog'iga tushib qoladi-da. Endi islom nima deyapti? Islom shunaqangi voqealarning oldini olish maqsadida aytayaptiki, sadaqani eng afzallaridan bittasi turmushidan qaytib kelgan va sendan boshqa qarovchisi bo'lmagan qizga qilingan ihson deyapti. Hech kim o'zini farzandiga qilingan yaxshilikni ihson deb qaramaydi, lekin islom mana shuni ihson deyapti, sadaqa deyapti. Nabiy alayhissalom bir sahobiga aytdilarki, senga sadaqalarning eng yaxshisi yoki sadaqalardan eng yaxshilardan biriga dalolat qilib qo'yaymi dedilar. Ha dedi shubhasiz sahobiy. Senga qaytib kelgan, sendan boshqa qarovchisi yo'q bo'lgan qizingga qilingan yaxshilik dedilar. Agar turmushdan qaytib kelgan ba'zi bir sabablar bilan avvalo baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin. Buni har bir ota-ona, har bir jamiyat xohlaydi. Ma'lum bir sabablar bilan turmushi o'xshamay kelib qolgan qizingiz bo'lsa, unga yaxshi gapiring. Chunki uni ko'ngli nozikda, ko'ngli yarimda. Siz yaxshi gapirsangiz, otasi borligini his qilsa, onasi borligini his qilsa, akalari, qalqoni borligini his qilsa, jiyanlari bilan ovunsachi, munosibi chiqquncha kutadi. Bir marta xato qildi, munosib bo'lmadi. Xulosa olganda birinchi turmushidan o'ziga o'sha dunyo qarashiga, oilasiga munosibi chiqquncha kutadi, u shoshilmaydi. Agar bu narsa yo'q bo'lsa, duch kelgan bittasi bilan ketadi, yana 1 yil yashaydimi, 2 yil yashaydimi, yana bitta bola bilan qaytib kelaveradi-da. Nimaga? Unga samimiyat yo'qoldi-da xonadonda. Bu yaxshi narsa emas. Shuning uchun Alloh qaysi bir qizni baxtini sinagan bo'lsa, shunaqangi bir ishlarga ro'para bo'lgan bo'lsa, ota uyga kelganda siz bilan men, otalar, akalar uni himoyachisi bo'lishligimiz kerak. Shunda keyingi baxtidan inshaalloh mukammallik topadi.